bu youtube anaqasi nima uhu nimasi video intermis uxlamadingmi hali ham assalomu alaykum xayrli kech qalaysizlar uyqusi kelmaganlar hamma shu yerdami uxlasangizchi mana shu mashuvoyyo'q uxlayvering voy biza dilnozi somsasi pishguncha dilnoi somsasi o'ng qo'limni o'ynatib chap qo'limni oyna yaxshi rahmat o'zinglar qalaysizlar Çıra şu kalayıp oldu. Vay karşı malaşı oldu anasını hepsi. Olmaz. Ya da ne bereket oldu. Ooo tırş macburiyeti yok. Yani. Yani. Ana kontas şu. Yani diyeniz ya şu koru ben dedi. Yani yani diyen. Anlıcağında mısın? andijondan ketgimiz kelmayapti deb qo'ying nargiza opa deb qo'ying andijondan ketgim kelmayapti yo'q to'g'risi rosa chiroyli shahar ekan yoqdi manga ayniqsa odamlari ayniqsa mashhuralari yo'q mahu mazza qildim rostan jig'ildoim qaynab qoldi морожныйdami voy tovba samarqand markazida chiroyli ekan voy ko'chasini nomini bilmayman ketib bo'ldizmi yo'q hali qanaqa bo'yottimi bu narsa charchamadilarizmi yo hormang endi sirdaryoga qachon kelasiz sirdaryoga bormaymiz qalay o'tdi master klasslar zo'r o'tdi nima qilmoqchisiz hozir to'xtang hali o ular yumshaguncha erta ertalab bo'ladi olmaliqdan salom charchamadizmi yo turxonadan tug'moqchi bo'layotgan ayollardan salom voy hammanglar <laughs> sanomon qutulib olinglar <laughs> <laughs> Her zaman randomda kendimden bahsediyorum. Bu da seninle başarılı bir bu Yine evime misafir olduğunuz bekliyorum. Hoş geldin. <laughs> Teşekkür ederim, hoş bulduk. Şu çener gibi bir şey var. Azerbaycanlı herhalde. Hmm. chiqqan qiyin vatan sog'inchiqialloh nasib qilsa boraman mana inshaalloh inshaalloh sirdaryogachi yo'q sirdaryoga ham bormaymiz dilnoza opa qala dilnoza qalaysan sovuqda mороjeni tomog'iz og'rib qolmaydi mana video qo'ydim kirib ko'ringlar kanalimga degan tinim bilmaydi opaon ana ikkinchi layk yotdizmi yo'q suzumisiz hmm. yaxshi xayrli kech dilnoza assalom alloh kuch quvvat bersin bakallarizni qayerdan oldingiz bizarga ham jo'natib yuoring voy bu uy egasiniki toshkentda ham uchrashuv обязательно bo'ladi uchrashuv qalaysizlar manisisaa assalomu alaykum hali mazza qilib ko'rishdik rahmat uchrashuvga kelganlar nomerni noto'g'ri berib qo'yamiz o'shaning uchun kelganlar yarim yirmimta i̇şte bo'lib qolishdi boshqalarga telefon qilib boshqalarni boshini ortishibdi o'shanga uchrashuv man xohlaganimdek bo'lmadi to'g'risini aytsam oladads deyishibdidlno zunozapa charchamadizmi yo'q ha hozir ko'rdim shu morojeniy videosinio yuzini ko'rsatmadi nargizabon sizga kuch quvvat bersin omon bo'ling rahmat andijondamiz andijondamiz Siz chiroyli kutib olganlarga rahmat sizlarga ham rahmat mazza qilib gaplashgim kelyapti lekin cho'g'il bilan to'kil qoldim ko'zim yumilib ketyapti voy uxlang ko'zingiz yumilib ketayotgan bo'lsa uchrashuv taassurotlari bilan bo'lishing voy ertalabdan kasha bo'ldi birinchidan keyin nomer noto'g'ri bergan ekamiz, ko'pchilik kela olmadi. keyin Um, borganimizdan keyin um, u uyoqda sal o'tirganimizdan keyin svet o'chib qoldi xullas u bo'ldi bu bo'ldi kashmaas bo'ldi um, kuch quvvat bersin rahmat andijondamisiz mazza qilib gaplashgim kelyapti ammo sizni dinlamak dinlama oshimagi deyapti sha uchrashuv ha yaxshi dam olinglar rahmat siz ham yaxshi dam oling vy chig'ildonim qaynab ketdi nargiza opa men ham borolmadim singiljonim yaxshimisiz nasiba pa assalomu alaykum yaxshimiz rahmat nargizaxon onajonigizni ziyorat qildingizmi qizim biza onajonimizni har kuni duolarimizni ziyorat qilamiz Salam olmalıqdan matuba sabzi yeng ha sabzi yeyish kerak man ikki qatligimda sabzi yerdim har doim yo sabzi yo sut anaqa ketqizardi o'sha rosa semirganmanda o'shaning uchun nargiza yaxshimi sozdiradigan choy haqida ma'lumot bersangiz doda haqida turkiyada ham qiling shunaqa darslar voy rosa taklif tushdi qilaman xudo xohlasa bolalaringiz uyda qolishganmi ha uyda qolishgan andijondan qo'qonga qaytinglar sog'inib bo'ldik voy o'zim o'rgilaysizlarni biza ham sog'indik qo'qonni men ham rosa borgim keldi lekin zakazlarim bor edi somsa xamirini o'rab sotaman toshkentda qachon uchrashuv bo'ladi och kalendari o'shanga qarab aytardi <laughs> toshkentda qachon uchrashuv bo'ladi yigirma uchinchi dekabr inshaolloh yigirma uchinchi dekabr yigirma uchinchi dekabrda toshkentda de uchrashuv bo'ladi esinglarda tursin Ah, nargiza opa charchamang opajon hozir jonlida ko'p o'tirolmayapman qizim tish chiqaryapti bilan ovoraman sizni yaxshi ko'raman tezroq kelinglar turkiyaga inshaalloh olmaliqdan katta salom nargiza hozirdan данный моmеnтt andijondan video qachon chiqarasiz nargiza opa qayordasiz qalaysiz tuziz turkiyaga ketizmi nargiz hamsizda deym radyana suv nafasiar aslida bu deyl kafedin meva suy qachon ketasiz andijondan darslaringiz kampirlar ham borsa bo'ladimi voy kampir demang o'zingizni bo'ladi конечно gulnora xola xolasiz kampir emas assalomu alaykum alayum um assami siz xohlagandek bo'lmadi uchrashuvda nargiza opa dasturxonga narsa pishirmoqchi edik unga ulgurmadik o'zim kechikib keldim tishimni qildirgani bor edim keyin borgan joyimizda svet o'chib qoldi xullas o'shalari o'zi ertalabdan hamma narsa кasha bo'lishni boshlagan edi o'zi bilavdim doim kutaman tez tez video chiqaring xudo xohlasa ko'rishamiz bolalaringizn rohatini ko'ring video qachon chiqarasizga havasim keldi toshkentdan bash ochish niyatingiz bormi yo'q rahmat nargiza yaxshimisiz qolmang safarlaringiz behatdan bo'lsin uchrashuvga borasizmi yoki shunchaki aylanishgan qatega o'shga ham o'shga ertaga ertalab yo'lga chiqamiz xudo xohlasa egachalar nargiza yaxshimisiz kuningiz yaxshi o'tdimi ajoyib kuchli matonatli ayolsiz ha voy esimizda nargiza opa qo'qondan xafa bo'lmasdan ketdingizi farzandlarim kasal bo'lib qolishgan siz bilan ko'risha olmagandim rosa ham kutgandim yo'qne xafa bo'laman xayrli <laughs> kech go'zallarim toshkentda master <laughs> klass to'lib qolmadimi voy to'g'risini aytsam hali nechta odam yozilganini <laughs> ham bilmayman ну вроде hali to'lmadi bemalol yozilaveringlar toshkentda o'n sakkiz o'n to'qqiz yozganman <laughs> и o'n uch o'n o'n to'rt adashmasam yozganman esimda o xullas o'sha haftaichi ikki kun и hafta oxiri ikki kun alohida alohida kurslarim bor ishlaydiganlar shanba yakshanba ishlamaydiganlar dushanba seshanba kelishi mumkin sizga ko'z tegmasin maktubi muxlisizman rahmat mayli har bitta ishda hikmat bor opa qayerdan bilasiz buncha narsani pishirishni yigirma uchinchida xudo xohlasa nasib qilsa uchrashuvga boraman pishiriqlar vi qachon xullas elektrсет xodimlari rosa zo'r ishlaydida man shuda shu ro'molingiz rosa yarashibdi chumasinni sog'indim men ham sog'indim pishiriqlariz videolaringiz qachon onaiz qornidan o'rganibdi nima deyapti manabu boydan beri jinni jinni narsa yozib yotibdi sohibami eri uyda bo'lmasa kerakda shambodiq bo'lsa toshkentda uchrashuvz borarding yo'q shanbadiq kun qilolmayman darslarim bor otabek nishonov o'sh qayerda bo'lasiz kutib olgani birontasi voy aslida dilnoz u bizani olib boradigan bola bizani olib borib olib keladi u yerda uchrashuv qilolmaymiz dilnoz yarim soat soat bua ertasoat bo'lsa bizani olib ketadigan bola. olib borib bizani qaytarib ham olib ketib qo'yadi o'shaning uchun uchrashuv u qilish qilmaslik ikkilanib qoldik o'shaning uchun hech e'lon bermadim kelmoqchi bo'lsanglar osha таможныя oldiga kelishinglar mumkin nomerimiz telegramdan dilnoz nomerini berishi mumkin kelmoqchi bo'lganlarga ertalab yettida chiqamiz bu yerdan yo'lga ha tiqib qo'y kerak emas anavilarni ham qolgani hammasini tiqib qo'y kerak emas umuman xamirlarnidilnoz ertalabgacha o'tirish niyatim yo'q mani kecha kechayotganman bloklaringizni ko'paytiring bolajonlargiz sog'ingandirisiz farzandlaringiz hayotda ko'rmagan bo'lsam <laughs> judayam mehrim tushgan <tüşken>, yusuf esmanur <laughs> zaynab <zemlet>, diha <nefettikha>, морозилькаga <laughs> yaxshi yuribsizmi sehrli qollar nimalarni pishirdi bugun hech narsa sizga yoqdimi qo'qon yoqdi turkiyadan taly shahridan allangal salom xayrli oqshomlar kuningiz oshida fayzli barakalar o'tsin rahmat nargiza qalaysiz charchamayapsizmi qoqondan salom salomat bo'ling pishiriqlaringiz videolar qachon chiqarasiz qalaysiz tuzumiz yaxshi yuribsizmi yotub <laughs> pishirgan videolari chiqadimi yo'q chiqmaydi baxtingizga ko'z tegmasin to'g'ri er yo'q bo'lsa zerikib nima qilishni bilmay yozyapti farzandlaringizn ham ko'proq is choylab turing xudo xohlasa dulnoz nima qilyapsan bilmaman qilma unaqaqo'qonga ketdqayeriga nariza opa assalomu alaykum o'tgan yili youtube kanalidaqilardim o'sha retsept o'chib ketibdi o'sha retsept telegram kanalimda bor assalomu alaykum o'sha dars o'shta işte dars yo'q o'shda işte dars o'tmayman ko'p narsalarni pishirishni kanalizdan o'rganganman katta rahmat o'zbekiston havosi yoqibdi ochilib ketibsiz rossiyadan hammaga omad nadiza opa toshkentdagi kursga yozilganman inshaalloh ko'rishilik nasib qilsin inshaalloh salomatmiz to'rt farzandga robiya deb qo'ylarkanman uchinchi farzandimga qo'yandim sizni fikringiz mani fikrim hech qanaqa bu to'rtinchi farzandga qo'yiladi degan qonun hech qayerda yo'q hech qayerda yozilmagan ham просто gap salom opajon ishingiz yaxshimimi oh. toshkentda uchrashuv qayerda bo'lishini обязательно e'lon qilaman xudo xohlasa shu hmm. shu yerni kuzatib boring assalomu alaykum brat opa Yeah. <laughs> brat opa nima degani yaxshimisiz nargizaxon yaxshimiz charchamayapsizlarmi ishinglarni rivojini bersin ismi zo'rdi mani oyijonimlani ham ismlari nargizadey opajon yaxshimi bilan ertalab uchrashamiz o'shda dilnoz nomeringni aytib yubor sakson sakkiz bir yuz sakson yetti o'n to'qqiz nol yetti sakson sakkiz bir yuz sakson yetti o'n to'qqiz nol yetti kursingiz nechi kun nechi pul ikki kun toshkentda to'liq ma'lumot uchun telegramdan yozing <laughs> sizga telegramdan yozsam yozsam <laughs> ham javob qaytarsangiz vaqtiniz kam bo'lsa ham boshqa qilmaydi ayisha aliyevaga sinashga shuncha sms yozdim javob ham yozmadi siz buyuk qalb egasisiz rahmat alloh rozi bo'lsin Nargiz, opa doim kech kirib ko'rib qolaman bilan suhbatlashgim keladi dilrozaga salom aytiboring olmaliqqa ham keling mehribon singilam boriga shukr, men ham ota o'tib ketishgan o'ziz farzandlaringiz uchun asrang rahmat o'sha qayerga kelasizlar shu bilmayman shu chegaradan o'tamizda o'n yetmish ha whatsappni man ishlataman lekin u erda umuman hech kimga javob yozmayman to'g'risini aytsam nargiza yaxshimisiz rahmat sizga va dilnozaxonga xayrli tun tilab qolaman oila a'zolari uchun asrang sizday o'zbek ayolidan faxrlanaman o'pib sizni kuchib olguvchi singlingiz o'sh qirg'iziston rahmat ha dilnozsan bular rahmat diloram opa brat deganimga xafa bo'lmang просто ba'zi holatlard erkaklar qilolmagan aytolmagan gaplarni aytasizda agar erkak bo'lganinizda точно bir amaldor bo'lardingiz kim biladi salom xorazmdan salomat bo'ling o'shani onasi uyizdami nargiza opa toshkentda kursda yozilgan inshaalloh inshaolloh andijondan tamuroiz yaxshimi taassurot ha yaxshi sog'ingandirsiz sog'indim buhamzi sog'inishgandir nargiza opa omad alloh rozi bo'lsin bolajonlarigizga ko'proq videolarni joylan sog'inib qolyapman man endi kirdim assalomu alaykum opajon azamxon bilan usmonxonga salom vorarkansiz opa gulnoza opamlar yaxshimi o'zbekiston zerikmayapsizmi siz bilan bo'ladi yo'q nargiza ishlaringiz yaxshi ma yor bo'lsan salom bolariz bosib oling o'g'illarimga salom o'g'illarizga azomxon usmonxonlarga ilohim o'ziiz o'zinglarni o'z uylarini olishlarni allohdan so'rayman rahmat osha qizaloq qayerda oysini yonida nargizaxon toshkentga kelsangiz bizanikiga ham mehmon keling inshaalloh yangi yilda sizdan chiroyli shirinliklar retsepti kutib qolaman andijonda shashlik yemadinglarmi kechqurun qo'qonda yuvdinglar qorin ochmadimi yo'q qornin to'q qozog'iston kelasizmi yo'q nargiza omad omad tilayman ulnoz yaxshimisiz endi qaytib ketasiz meni olis yurtlarga salom opajon siz yaxshimin farzandlaringizni yaxshi ko'raman opajon opajon siz yaxshilar rahmat mani ham o'qiganiz uchun o'tgan safar o'qimadingizda xafa bo'lib qolgundim suyuqdiyona farzandingizdan sizga salom rahmat nafarangizdan ko'rinib qo'ying nargiza onlayn pullik kurs tashkillashtirish niyatingiz bormi yo'q siz bilan uchrashib suhbatlashish nasib qilsa xursand bo'lardim shuncha kuchli qayerdan olyapsiz salom nargiza dilnozaga salom ayting nargizman nilfarman qo'qondan gulnozga ham salom juda samimiy ekansizlar <laughs> o'sha kuni sizlar bilan gaplashib mazza qildim birga qolgim keldi sizlar bilan ayniqsa dilnoz bilan rahmat biza ham sizlar bilan tanishganimizdan xursandmiz ishlaringiz hozirgidan ham yaxshi bo'lsin andijondanmisiz hali ham andijondamiz nargiza yaxshi dam olib xudo xohlasa yaxshi borib kelinglar sizni juda hurmat qilaman oyisha qizaloq qayerda opajon ko'rinmayaptiku uyda oyisini yonida dilnoza ko'rinib qo'ying dilnoza o yuzlariz zo'r ozibdi angrenga ham keling nargiza yaxshimisiz olmali pirogni videosini tashlang zo'r edi usti bezele mani qizim zarina sizni rosa yaxshi ko'radi qizlaringiz ham faqat o'qilmasdan javob bering opajonim savollarimizga farangiz qizim eshitib ko'rib o'tiribmiz nargiza opa qani endi siz bilan ko'risha olsam sog' bordigiz salomat keling oilangiz boshiga rahmat aytganingiz kelsin gulnoza opam yaxshimilar salom ayting dilnoz yaxshi salommat bo'larkansiz dilnoz nimaga elifnur anaqasidan отмечать qilding mani profilidan ha uni unga ot buni bunga ot qilganizda videoni качествоsi tushib ketib qolibdi o'shaning uchun dilnoza qalayiz yaxshimisiz nargiza dilnozaga aylanganli salom deng salom qizlar yaxshimi videoloklar ko'proq qo'ying man mazza qilib tomosha qilaman alloh omadingizni bersin yaxshi kunlarda ko'rishib qolish niyat qildim ayol kishiman profil ismiga e'tibor bermang surxondaryoga ham kelin qanday qilib ozdingiz man hech am ozolmadimda zarinaga salom deoling salom zarinaga qachon qaytmoqchisiz turkiyaga oimaliqdaman muxlisa charchamadingizmi sarafshondan salom dilnozaga salom omad tilayman. tilaymansizm assalomu alaykum na bokaga ham keling nega uxlamayapsizlar romoiz chiroyli ekan opajon yaxshimisiz gilnoza opajon yaxshimisiz dilnoza salom opajonlarim o'zim sizlarni sog'indim sizlarni alloh uchun yaxshi ko'raman kunlik kuy ishlaringiz videolaringizga kam qo'yapsiz. bizga o'xshagan men uyda emasman chunki jongina men toshkent O'zbekistonda men qachon o'ranasiz? echagi ro'molingizni so'rang kecha sizni ko'rdim chaqirsam qaradingiz Qatti qaradim eslolmadim dilnoza opa zo'r shox yaxshi ko'raman Ha, opa zo'r sho'x yaxshi ko'raman sani ko'rsatib yuboraman hozir a yaxshimisiz sizni juda yaxshi ko'raman qarshidan salom aylauopa nariza alloh rozi bo'lsin voy bolalarimga qaynonam qarayaptilar salom nargiza opa salom sog' bo'lib turing maktuba uchrashuv qanaqa bo'ldi afsus olmadim quolarizga havas qilim <laughs> dilno chochizi <coughs> bo'yadizmi salom opalar tovarlaringiz bormi mikseringiz bor turkiyada qaytganigizda ko'proq video oling qaradingiz demoqchi edim iltimos spartak to'ri videosini tezroq qo'ying retseptingiz bo'yicha qilari yo'qotib qo'ydim iltimos bir necha bor <laughs> yozdim lekin video kelmadi sizni ko'rish orzularimdan biri qachon qaytasiz turkiyaga qachon ishlarim bitsa zo'r sizlarda yoqimtoylarim yaxshimisizstanbuldan asalom sizga ro'molingiz yarashibdi shunaqa gulli orang Bale bala opo debi uyni egasi qani uyni egasi uxlayapti oshxonangizni ko'rsating dilnoza opa balay ikkita o'g'lim bor <laughs> alhamdulillah bitta duo qilib qo'y allohimdan qiz farzand tilayman allohdan xayrli farzand tilang qiz farzandma vachah dilnozaxon debdi bittasi opajon yozganlarimni o'qib charchab ketdizmi sizni yaxshi ko'ramiz xayrli tong si yaxshi ko'raman tojikistonga ham boringlar opajon ovoziz rosa yoqadi manga opajon buxoroga ham kelasizmi kelamiz nargiza hamma zo'r kayfiyat berasiz alloh rozi bo'lsin nargiza opa hormi yaxshi yuribsizmi charchamasdan bollari so'ni qachon turkiyaga nima qilib yuribdi noza opa opamga hamma narsa yarashadi rahmat ertaga o'shga borib kelamiz keyin samarqandga boramiz samarqandga kelinglar darslarga xudo xohlasa voy y o'zinglarni ehtiyot qiling yaxshi kunlarda ko'rishaylik allohga amonat bo'linglar